savolga javob topolmayapman. Prezident qabuli qachon? Ma'lumki, oldingi konstitutsiyamizda 35-chi moddasida haqiqatan ham qabul umuman nazarda tutilmagan edi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidentini qabuli nazarda tutilmagan. Mana referendum bo'lib yangi konstitutsiya qabul qilindi. Inson hayoti eng oliy ne'mat, uni sog'lig'i, xullas inson bilan bog'liq bo'lgan qadriyatlar barchasi ulug'landi. Endi hozir men oshiq bo'ldim prezidentni shaxsiy qabulini so'rab virtual qabulxonaga elektron tartibda 36 marotaba murojaat qildim. Shundan ikkitasiga javob xati kelgan, asoslantirilmagan javob xatlari odam achinadi u javoblarni o'qigan odam. Chunki asoslantirilmagan birontasi. Mana mash savol, mana murojaatim bor, shu murojaatimni shaxsan prezidentni o'ziga aytmoqchiman. Sababi Farg'ona viloyatidagi Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovning qabuliga kiraman deb mana 4 oy muqaddam yozdirdim. Kecha qabul bo'ldi. Ilgari kuni qabul bo'ldi. Lekin 400dan oshiq odam bo'lib ketgani uchun kira olmadim. Undan tashqari Farg'ona viloyat prokuraturasiga shaxsan viloyat prokurorini qabulida 3 marta qabulida bordim. Qabul qilishdi, lekin meni vajlarim bo'yicha hech qanaqa natija bo'lmadi. Men hozir yo'l qurilish masalasida murojaatim bor, shaxsan prezidentimizga. Mana hozir Toshkentga keldim. O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonasiga kirdim. Kirib, shu prezidentni qabuli qachonligi, qabulga kirsa bo'ladimi yo'qmi so'raganimda, qabulxonada ayol aytayapti, O'zbekiston prezidentining qabuli yo'q. Bu O'zbekistonni respublikam prezidentining agar qabuli bo'ladigan bo'lsa, televideniyada ma'lum qilinadi deb javob berdi. Bu qonunda qaysi qonunda asoslantirilgan? Agar O'zbekistonda prezident qabuli mavjud bo'lmasa, menga javob qat'i qilib beringlar. Prezident qabuli mavjudmas O'zbekistonda degan ma'noda murojaat qildim. Lekin meni shu prezident maslahatchisini qabuliga yozib qo'yishdi. Lekin men masalan baribir yechilgan yo'q. Men prezidentni shaxsiy qabuliga kirmoqchiman. Mani ukam vafot etgan, shu yo'l bilan bog'liq bo'lgan holat bo'lgan. Shuni men aytmoqchiman. Shuning uchun meni shaxsiy qabulingizni tashkil qilib, qabulingizga kiritishingizni so'rayman, hurmatli prezidentimiz. Chunki har bitta masala bo'yicha faqat sizga aytishga boshqa chora qolmayapti. Joylarda qonun ishlashi kerak, ishlamayapti. Shuning uchun Toshkentdan Toshkent mashinada bo'lib, sarson bo'lib yurishga majbur bo'lyapti. Mana prezident xalq qabulxonasini kiraverishida ham inson dardi bilan yashash ulug' bir xususiyat ekanligi to'g'risida devorga shunday zarhal harflar bilan o'rnatilgan o'sha siz tomonidan aytilgan gapni men o'qib, uxlanib, shunga kirgan paytimda prezident qabuli yo'q deb javob berishyapti. Shunga oydinlik kiritib berishini va prezident qabuliga shaxsan kirib, dardimni aytishni men iltimos qilaman. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Men Mirzayev Jahongir Alijonovich. 2023 yil 2 mart kuni 4R112 avtomobil yo'lini 226 kilometrida halok bo'lgan ukam Mirzayev Muhammad Bobur Alijonovichni huquqlarini himoya qilyapman. O'zim advokatman. Hozir yana o'sha joyiga keldim, Satke kruyiga. Mana shu hozir Satke kruyiga mana ko'rsatyapman. Mana mana shu Satke kruyini mana shu kruy shu krug bilan uni oldida mana bularni gapi bo'yicha xavfsizlik orolchasi degan deb nomlanar ekan. Mana mana shu ikkita sun'iy ravishda barpo qilingan yo'lni ustida qurilgan qurilmalarni hujjati hech qachon chiqmayapti. Men arxivga ham so'rovnoma berishini talab qildim. Tegishli vakolatli organlarga ariza kiritdim. Avtomobil yo'llar boshqarmasiga ham
şu masalada so'rovnoma takroran yuborib javob qila olmadim. Prokuraturaga ariza kiritdim. Advokaturaning so'rovnomasini bajarmayapti dedi. Shahar prokuraturasida arizamni ko'rib chiqishdi. Albatta ma'muriy huzurli alomati yo'q. Ularda shu hujjat arxivga topshirilgan bo'lishi mumkin. Ko'p yillar o'tib ketgan. 2000-2003 yillarda qurilgan bu qurilmalar. Degan ma'noda xuddiki hech kim aybi yo'q. Hujjatini topishda imkoniyati yo'q degan ma'noda o'zi javob xati berishar ekan menga. Telefonda gaplashganmiz, shunaqa ma'noda gapirdi. Prokuratura xodimi. Endi savol tug'ilyapti. Bu doimiy turadigan sun'iy ravishda barpo qilingan davlat ahamiyatidagi yo'lni ustiga qurilgan sun'iy qurilmalar birinchidan kadastr hujjatga ega bo'lishi kerak. Buni qurishdan oldin loyiha smeta hujjatlari ushbu joyga aynan shunaqa qurilma, shunaqa beton bardurlarni qo'yishga maqsadliligi to'g'risida, xavfsizligi to'g'risida tegishli vakolatli organlar xulosalari bo'lishi kerak. Yerni ajratish to'g'risida qaror bo'lishi kerak. Uni qurilishga ruxsat berish to'g'risida tegishli vakolatli organning ruxsati bo'lishi kerak. Bundan tashqari qurib bo'lingandan keyin topshirish qabul qilish komissiya qarori, dalolatnomasi bo'lishi kerak. Ana keyin uni foydalanishga topshirilganligi to'g'risidagi hujjatlar hammasini umumlashtirilgan holda kadastr yig'ma jildi bo'lishi kerak. Bu arxiv ishi to'g'risidagi qonun bo'yicha doimiy saqlovdagi narsa. Hozir yo'lni ustiga shunaqa xavf manbayini yaratib qo'yilganligi, hujjati yo'qligini men hozir qonunni ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, noqonuniy qurilma bo'lib qolyapti. Hujjat hech kim ta'lim qilib berolmayapti. Lekin ukam shetga kelib urilishi oqibatida vafot etyapti. Qanday buni tushunish mumkin? O'zingiz o'ylanglar. Hujjati yo'q narsaga kelib, odam urilishi natijasida halok bo'lyapti. Hech kimni parvoyiga kelgan yo'q. Yotki o'zi bunaqa beton nima kerak bor degan narsa. Tegishli vakolatli organlar hammasi bir qonuniy asosda javob berilgan yo'q. Mana hozir bu bo'yicha men murojaatlarim menga qoniqarli darajada bo'lmayapti. Konstitutsiyamizga ham mana o'zgartirish kiritilgan, hatto inson hayoti, sog'lig'i barcha qolgan narsalardan ustun turishligi birinchi pirovard natija qilib ko'rsatilyapti. Amalda bo'lsa mana hozir hujjati yo'q narsa xavf manbayi bo'lib turibdi. Bitta odamni hayoti erta tugashiga, hayotiga zomin keltiruvchi obyekt bo'lib turibdi mana. Hujjati yo'q. Dalshi nima qilish kerak? Hech kim hech narsani chorasini ham ko'rgani yo'q. Mana respublika prokuraturasiga ham murojaat qildim shu bo'yicha. Mana bitta odam o'lib ketaverish kerakmi? Balkim ko'zi zreniyasi past odam minib kelib qolishi mumkin bir boshqa holatda. Har xil holatdagi vaziyatda mana shu obyektga kelib urilib yana shu yerda odam o'lishi mumkin-ku kelajakda. Misol, buni hech kim inkor eta olmaydi. Mana ularni gapi bo'yicha satkek krugini o'sha aylanma harakatni markaziga qurilgan temir ustunga o'rnatilgan o'sha temir beton ustunga o'rnatilgan projektorlar ishlamayotganligi o'sha kuni ukam kelgan kuni ishlamayotgan bo'lgan. Bunimish haligi o'zi o'chib o'zi yonadigan sensori bor ekan, o'shanisi buzilib qolgan ekan. U o'shaning uchun ishlamayotgan ekan. Lekin bunga javobgar shaxslar, mana shu yo'lni shartnoma bilan olgan moddiy javobgar shaxslar, xavfsizligiga javob beradigan yo'l qurilish boshqarmasi mansabdor shaxslari javobgarlikka tortilgan yo'q. Nimaga bu svetni to'g'irlab qo'ymaydi? O'sha kuni svet yonib turgan bo'lganda bu hatto aylanma harakat bor ekan, hatto kurug bor ekan deb turib oldindan o'sha tezligini pasaytirgan bo'lishi mumkin edi ukam. Hech qanaqangi bir bizni haqqlarimizni himoya qiladigan inson hayoti va sog'lig'ini xavfsizligiga qaratilgan
Ronda bir norma işledi mi bizde? Eğer işlesem hani ülkemi tımsalıda maşa kurudu şu payet geçe bir hafsızrağ otuşunu üçün hayata taşkil kılıp etki svitofor ornatıp bir çorağa gelentiriş gereğin durdu belki. Hüccati yok narsa bana turup da oldu. Ozum bitti ozum hareket kılıyıp ben. Lekin instansiyalar, vakolatli organlar beraber o şey mansabdor şahslarda javobgarlik masalasini qat'iy turib odamni hayoti bilan bog'liq bo'lgan og'ir oqibat kelib chiqqanligidan kelib chiqib turib jazo muqarrarligini ta'minlagan yo'q shu kungacha. Bitta o'zim yozib chizib qilib yuribman. Bironta ham murojaatimga mana aytarli javob ololganim yo'q. Gen prokuraturaga murojaat qildim. YouTube orqali, Facebook orqali javob olganim yo'q. 4 ta iltimosnoma kiritdim tergovga. Agar e'tirozlaringiz bo'lsa, qo'shimchalaringiz bo'lsa, tergovda qo'shib hal qilamiz degan javob berdi, lekin nima ish ketyapti? Qani iltimosnomalarim nima bo'ldi? Aytarli javob kelgan yo'q. Endi to'g'ri bitta o'zgarish bo'ldi. Kurugda svetni yoqadigan qilib qo'yishdi. Yorug' bo'lyapti. O'sha men kelib tekshirib ko'rdim. Kechasi 720 da svet yonyapti. 19:20 da svet yonyapti. Demak, qanaqadir meni say harakatlarim shu fuqarolarni sog'lig'i, fuqarolar hayotiga sal bo'lsa ham o'sha xavfsizlik nuqtai nazaridan natija beribdi deb xursand bo'ldim. Lekin bu bardurdi buni albatta hujjatsiz bardurdi turishi odamlarning hayotiga zomin bo'lganligini mana ukami misolida, ukami timsolida mana dalil isbotlari bilan turibdi. Mana keltirib misol qilib keltirishim. Endi murojaatim, takroriy murojaatim yana o'sha boshqa yana qatga ham murojaat qilardi. Ularni nazorat qiladigan, O'zbekistonda qonun ustuvorligini ta'minlaydigan O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasiga, ya'ni bosh prokuror Nomatulla Yo'ldoshevga takroriy murojaat qilyapman. Qancha hujjati yo'q kurugda buzish masalasi. Uni o'sha xavfsiz o'tish uchun balkim bir loyiha tayyorlab, uni smeta hujjatlarini boshqalardan tayyorlab, svetofor o'sha nazoratida nazorat qiluvchi chorahaga aylantirish kerakmi? Qanaqadir bir qonuniy bir yechimini topish kerak, toki fuqarolarga foyda bo'lsin, xavfsiz o'tishni ta'minlasin shu yerda. Mana mana shu yerga mana keldim. Yana o'sha ahvol, bardurga mana kimdir chiqib ketib turadi, mana ko'rishlaring mumkin. Beligacha qora bo'lyapti. Ko'rishlaymi? Kimdir chiqib ketganda yana o'shandan keyin. Aytayapman, xavf manbai. To'g'ri kelayotgan odam bu kutilmaganda bu o'rtaga bundan qilib baland qilib bardur qilib qo'yish xavfsizlik nuqtai nazaridan men o'ylaymanki umuman noto'g'ri ish bo'lgan. Shuning uchun mening murojaatim, takroriy murojaatimni ko'rib chiqishlaringni shu kurugni yo'q qilib umuman o'sha xavfsiz o'tadigan holatni keltirib chiqarish kerak degan niyatda takroriy murojaat qilyapman. Iltimos shu murojaatimni bir qonuniy haqiqatdan ham odamlarni foydasini o'ylab bir javobgar shaxslarni bir javobgarlik masalasini ko'rib beringlar. Toki men shu O'zbekistonni o'sha qonun qoidalari bo'yicha javobgarlikka tortilganligini ko'ray. Agar batta ishim bitmasa, men majburman. Mana konstitutsiyamizda ham bor bu huquqim. O'zbekistondagi barcha imkoniyatlar menga natija bermagandan keyin xalqaro miqyosdagi insonlarning murojaatlarini ko'rib chiqish bosqichlariga o'tishga majbur bo'laman. Shuning uchun men O'zbekistonni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman, o'zim tug'ilib o'sgan yurtni qonunlarini mana bajarilmayapti deb tashqariga chiqishga men or qilaman. Lekin men majbur bo'laman. Shu hamma murojaatlarim agar qonuniy ko'rilmasa, men majbur bo'laman chiqishga. Shuning uchun takroriy murojaatimni meni ko'rib beringlar. Qonuniy asosli o'sha bir yechimini topishimiz kerak. Toki mana shu yerda odamlar halok bo'lmasin. Shu meni maqsadim. Mani ukam tirilib kelmaydi. Bo'ldi, o'lib ketdi mani ukam. 3 ta bolasi yetim qoldi. Ota-onam qaqshab qoldi. Mana men jigarimni yo'qotdim. Bitta ukajonim. Men buni nima harakat qilib yotibman. Shu kelajakda odamlar shu yerda jabr ko'rmasin. Men dushmanimga ham ravo ko'rmayman mani holatimni.
Shuning uchun hurmatli Nig'matulla Yo'ldoshev, hurmatli Bosh prokuratura, o'sha umuman prokuratura tizimida ishlovchi qonun ustuvorligini ta'minlash uchun o'z sog'lig'ini ayamasdan o'sha xalq xizmatidagi xodimlarga shuni murojaat qilib qolaman. Mana shu masalani, mani murojaatimni bir sidqidildan ko'rib, qonuniy bir chorasini topaylik shu narsa. Men shuni talab qilaman. Антикоррупция.